Aniq bu narxga qimmat so'raysiz, okey? Bitta narxga qo'yib beraman. 49 ming dollarga qo'yib beraman. Xalq maza qilsin, yana sunnatiga ozgina o'tib berasiz. Rozimisiz? Bo'ldi. Tashmi postdan 6 kilometr o'tganda avtobus конечка si bormi? Ana o'sha ro'parasidagi mahalla, yo'l yuzidan 100 metrgina tushganda mana shu 2 sotix maydoniga joylashgan tayyor 3 xonali плюс кухня, o'zini podvallariga ega. Коробка holatda sotiladi. Narxi 49 ming dollar. Asosiy kirish qismidan ko'radigan bo'lsak, keng katta hovlisi, полностью xonadonimiz pishgan g'ishtdan bo'lgan, tomlari yopilgan. Umumiy 3 xona плюс кухня bo'lyapti. Ichkarilardan ham ko'rsatib beraman. Kiraverish shunaqa uzun холл, xonalar ketma-ket joylashgan. Chap qo'lda bu yoqda ayollarimiz uchun кухня ni ko'rishimiz mumkin. Tagi podval, okalar. Va bu yoqda bitta katta zal, mehmonxonani ko'rishimiz mumkin. Va umumiy санузел joylashgan bo'lsa, ketma-ket ikkita yotoqxona joylashgan bor. Ko'ryapsizlarmi? Orqa hovliga qaragan o'zini oynalari bor. Tashmi postdan 6 kilometr o'tganda joylashgan 2 sotixli коробка holatda полностью pishgan g'ishtdan bo'lgan uchastkani sizlar uchun narxini 49 ming dollarga qo'ydik, akalar. Pastda egalari nomerini qoldiramiz. Sunnatiga o't beriladigan joylari bor. Bemalol savdolashib olsanglar bo'ladi.